Dünyada aqlga sig'maydigan narsalar sodir bo'lyapti. Odamlar bir-biriga JPEG rasmlarni, videolarni million-million dollarga sotishyapti. Virtual dunyoga ko'chib ketib, ana o'sha yerda mulkni xarid qilishyapti, virtual mulkni xarid qilishyapti. Farizni oilaga oshyapti. Qanday qilib meni bu narsaga ko'ndirganini o'zim ham bilmay qolganman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman. Bugun esa NFT haqida gaplashamiz. Nima ekan, qanday ishlatadi, nima bilan yeyiladi, tushuntirib beraman hozir. Texnoshpazlar, biz siz uchun videolarni chiqaramiz, qiziq bo'lsin deb kuch sarflaymiz. Shuning uchun 1 sekund vaqtingizni ketkizib, obuna bo'lib, laykni bosib, qo'ng'iroqchani itarib qo'yinglar. Kanalning kelajagi shu narsaga bog'liq. Demak, qarang, odam o'zi uchun asosiy bo'lgan talablarini, ya'ni ovqat, uy, xavfsizlik kabi talablarini qondirgandan keyin o'z hayotini hashamat va dabdabali narsalar bilan to'ldirishni boshlaydi. Ya'ni uyi bormi, uyini yasatishni boshlaydi, remont qilishni boshlaydi, yangi xonadonlarni qurishni boshlaydi. Kerak emas narsa, lekin xohlaydi shu narsani. Ovqati bormi, turli xil sifatliroq, qimmatroq ovqatni sotib olishni boshlaydi. Undan ham puli ortiqcha bo'lgan odamlar esa san'at asarlarini sotib olgani rozi. Nega? Nega odamlar birdaniga chizilgan rasm yoki raqamlashtirilgan JPEG rasmlar uchun million dollarlarni ishlatishadi? Ikkita sabab bo'ladi ko'pincha. Birinchisi, odamlar ko'pincha mana shu chizilgan rasmlardan rostdan ham rohatlanishadi. Ikkinchisi, odamlar ruhiyati deb. Chunki mana masalan, butun dunyodagi odamlar qaysidir rasmni juda ham qimmat desa, siz ham o'zingiz bilmay qolgan holda mana shu rasmga xuddi shunday fikr bilan qaraysiz va qimmat ekanligini tan olasiz. Sen kalemassan, sen kalemassan, sen kalemassan, kalemassan. Demak, mana shu rasmni butun dunyoda million dollarga baholayotgan bo'lishsa, demak, siz uni xarid qilganingizdan keyin, xarid qilib bo'lib, sal vaqt o'tib sotib yuboraman desangiz, u narxini yo'qotib qo'ymaydi va hali ham million dollar turadi yoki undan ham qimmatroq turadi degan fikr bilan xotirjam bo'lasiz. Faqatgina o'sha sotib olgan narsangiz asarning asl nusxasi bo'lsa. Har bir qimmat san'at asarining uni asl ekanligini isbotlovchi hujjati bo'ladi. NFT esa mana xuddi shunday o'zini asliligini isbotlab turadigan fayl. Faqat raqamlashtirilgan JPEG, GIF, musiqa yoki video fayl. Unga kod biriktirilgan bo'ladi. Ana shu kod mana shu NFT ning original ekanligini isbotlab turadi. Bu kodni hech qanaqasiga o'zgartirib ola olmaysiz. Hech qaysi haker sizga bu kodni o'zgartirib bermaydi. Chunki u blokcheynda bo'ladi. Blokcheyn esa dunyodagi hamma kompyuterlarda saqlanadi internet yordamida. Ya'ni masalan, dunyoda 100 ta kompyuter bor deylik. Agar o'sha 100 tadan bittasida ma'lumot o'zgartirilsa va shu ma'lumot agar qolgan 99 tasi bilan mos kelishmasa, operatsiya bekor qilinadi. Faqat bitta usuli bor. Agar 100 ta kompyuterdan 51 tasini haker buzib chiqsa. Lekin tasavvur qiling, dunyodagi 51% kompyuterlarni buzib chiqish uchun nima qilish kerak? Xullas, NFT o'z-o'zini original ekanligini isbotlab turadi. O'zingizcha aqllilik qilib, screenshot qilib olsangiz ham bu narsa ishlamaydi. Nega? Chunki masalan, mana Farizni rasmga olsangiz, birdaniga Farizni egasi bo'lib qolmaysiz-ku, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunaqa narsa. O'zi NFT haqida Kunduzini kanalda mehmon bo'lganimda aytib bergan edim. Mana NFT non-fungible token, ya'ni tarjimada o'rnini hech narsa bosa olmaydigan token. Token so'zini fayl deb tushunavering. Fayl token bir narsa bo'laveradi. O'z atrofingizdagi barcha narsalarni rasm yoki videoga olib, keyin uni maxsus saytga joylashtirib, NFT qilib sotib olsangiz bo'ladi. Agar uni kimdir olgisi kelsa, blin, я забыл, где кнопку. Я же правильно дал, ты неправильно сделал. NFT ga aylantirib, keyin uni sotib olsangiz. Ты же не фоткаешь? А чё он этот? Он вообще включён, нет? Google'da agar create NFT deb tersangiz, uni yaratadigan har xil saytlar chiqib keladi darrov. Kibersport dunyosida ham NFT juda ham jadal rivojlanib bormoqda, lekin men texnologiyalar dunyosiga javob bersam, kibersport olamiga kunduzi javob beradi. Тур. А, монтажда кесіп қойғансың, вот эпизод кетті. Вот эпизод. Монтажда сразу пайда болып қалады, фақат. Hammaga salom, bu Kibersport, bu Texnoplov loyihasi va men Kunduzi. Demak, boshladik. Kibersport va gaming olamida bu kabi mavzular juda ham salbiy qabul qilinadi. Masalan, hammamizga Far Cry va Assassin's Creed o'yinlaridan tanilib ulgurgan Ubisoft kompaniyasi birinchilardan bo'lib NFT'ni o'z o'yinlariga qo'shmoqchi bo'ldi. Lekin bu xabarni muxlislar iliq qabul qilishmadi. Buni videoga qo'yilgan dislayklar soniga qarab bila olsangiz bo'ladi. O'rta hisobda layklarga qaraganda 18 barobar ko'proq. Ayni shu davr oralig'ida YouTube platformasi
dislike-lar ko'rsatkichini bekitib qo'ydi va ko'pchilik foydalanuvchilar mana shu ikkita holatni bir-biriga bog'lab, har xil prikollar qila boshlashdi. Stalker 2 da maxsus token sotib olgan foydalanuvchilarning yuzi paydo bo'ladi. NPC, ya'ni o'ynab bo'lmas qahramon yoki o'zimizni tilda aytadigan bo'lsak, botlarda sizning yuzingiz paydo bo'lishi mumkin. Uning uchun siz o'sha tokenni sotib olishingiz kerak. Kutilganidek, bu xabar ham juda salbiy qabul qilindi. Bunga bir qancha sabablar bor. Birinchidan, Stalkerning asosiy muxlislari yoshi katta odamlardan tashkil topgan bo'lsa, ikkinchidan, Rossiyaning faxriga aylangan o'yin o'ziga g'arb madaniyatini qo'shishi hammaga ham yoqmadi. Keyinchalik o'yin ustida ish olib borayotgan GSC kompaniyasi butun boshli tadbirni bekor qilib, bu qaroridan qaytdi. Yaponiyaning Square Enix kompaniyasi rahbari Yosuke Matsuda ham NFT va blockchain texnologiyalari haqida o'z fikrini bayon qilgan edi. Bu haqida Kiberuzning Sadullo Abdullayev bilan qilingan videosida ham aytib o'tgan edik. Matsudaning fikricha, o'yinchilar endi rohatlanish uchun o'yna degan shiordan tashqari pul topish uchun o'yna degan shiorga ham amal qilishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni blockchain texnologiyasi orqali mustaqil mualliflar o'zlari yoqtirgan o'yinlarga o'zgartirish kiritishlari, qanaqadir yengillik qilishlari va boshqa detallar qo'shib uni NFT sifatida sotishlari mumkin. Va albatta bu holat ham gamerlar orasida juda ko'p tanqidlarga uchragan. To'g'risini aytsam, buni aniq sababini hattoki men ham bila olmayman, chunki hamma joyda bu narsa har xil qabul qilinadi. Masalan, gamerlarni tanqidiga qaramasdan kompaniyaning aksiyalari 6% ga oshdi. Bu o'tgan yarim yillikka qaraganda biroz ko'proq. Ko'rib turganingizdek, bu mavzuni hamma har xil qabul qiladi. Kimdirlar buni ignore qilsa, yana boshqalar uchun bu yaxshi soqqa qilish yo'li. Nimaga NFT'ni yomonlashlarining yana bitta sababi yaqindagina sodir bo'lgan firibgarlik ishi. Ya'ni noma'lum hacker o'yin ichida NFT sotish uchun mo'ljallangan Fractal platformasining foydalanuvchilariga arzon token sotaman deb ularni pullarini uxlatib o'rgan. Gap shundaki, bu vaziyatda NFT'ni o'zini hech qanaqa aybi yo'q. Uni deyarli vizlom qilmaydi ham. Lekin hacker aynan o'sha tokenlar joylashgan Discord serverni vizlon qildi. U odamlarga haqiqiy bo'lmagan silkani jo'natgan va umumiy hisobda 373 ta odam 150 ming dollarga yaqin pulni boy berishgan. Lekin platforma asoschisi Justin Kahn'ning fikriga qaraganda, u yerda o'rtacha 100 mingta foydalanuvchi bor va 373 ta odam bu atigi 0.3%. Buni hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Ko'rib turganingizdek, Justin Kahn'ga umuman farqi yo'q. Eng asosiysi platforma ishlasa va u yoqda soqqa aylansa bo'ldi. Qissadan hissa shuki, har qanaqa silkalarga bosurmanglar va har kim gapiga ishonmanglar. Nimadir qilishdan oldin 7 o'lchab 1 kesish kerak. O'zi umuman shu va shunga o'xshash masalalarni Sadullo Abdullayev bilan hal qilish yaxshiroq. Mani vaqtim tugadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling. Endi NFT nega yaratilgan? Birinchi sabab, kompyuterda bu narsa yaratadigan san'atkorlar ham asarlarini sota olishi uchun. Chunki masalan, Picasso'ning rasmlarini auksionga olib chiqib, bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Mana bu faylni esa kimgadir sota olarmidingiz? Brat, Telegramdan tashib yuboring. Undan tashqari, mana masalan, siz NFT yaratib, uni bu kimga sotib yuborsangiz, uni keyingi egalari uni sotib yuborishganda, oldi-sotdi qilishganda sizga baribir foiz tushib turadi. Ana shu oldi-sotdidan. Chunki uni yaratgan odam sizsiz. Ikkinchisiga NFT'ning qulayliklari kiradi. Masalan, uy sotib oldingiz. Ana shu uyni sizga tegishli ekanligini isbotlab beruvchi hujjatlarni tayyorlash uchun bir necha kun ketadi. Haligi u yoqqa borasiz, bu yoqqa borasiz, xullas bir necha kunlik bosh og'riqqa uchraysiz. Agarda uyingizni NFT ko'rinishda sotib olish imkoni bo'lganda edi, butun dunyo mana shu xarid amalga oshirilgandan keyin shu uy sizga tegishli ekanligini ko'rib turgan bo'lar edi. Chunki mana shu xaridingiz haqidagi ma'lumot blokcheynda saqlanib turadi. Ya'ni dunyodagi butun kompyuterlarda mana shu ma'lumot bor bo'lar edi. Va oldingizga bu organlardan odam kelib, qani bu uy sizga tegishli ekanligini isbotlab bering desa, mana internetga kiring deysiz. Uchinchi sabab, meta dunyolar paydo bo'lganini bir necha marta sizga aytib bergan edim, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling, meta dunyoda uy qurdingiz. Undan keyin Mona Lisa suratini, originalini, NFT'sini sotib olsangiz, uni keyin uyingizda osib qo'ysangiz bo'ladi va meta dunyoda har bir mehmonga kelgan odam uyingizda Mona Lisa'ni originali osilib turganiga guvoh bo'ladi. O'zbeklarga qiziq narsa, masalan, mashina nomerlarini ham NFT'ga o'tkazib qo'yib, meta dunyodagi mashinangizga osib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin NFT'ni salbiy taraflari ham bor. NFT blockchainda joylashgan. Mana shu blockchain ishlab turishi uchun dunyoda minglab kompyuterlar 24 soat ishlab turadi. U biz siz bilan biladigan kompyuterlar emas, to'rt burchak, kichik, tugmasiz, ekransiz mashinachalar. Ular ishlab turishi uchun dahshat miqdorda elektr energiya sarflanadi. Elektr energiyasi elektrostansiyalarda ishlab chiqariladi va
ishlab chiqarilayotgani uchun atmosferaga uglerod tarqatiladi. Shu deb odam ikkilanib qovatdi. Ha, rivojlanyapmiz, lekin nimani evaz? Bu mavzuni ichiga o'zi juda ko'p boshqa mavzular kiradi: blokchain, kriptovalyuta va hokazo. Agar bu son sizni qiziqtirib qolgan bo'lsa va davomini xohlasangiz, izohlarda bildirib keting shu fikringizni. Biz bilishimiz uchun. Yana yoqdimi, yoqmadimi, davom ettiraylikmi shu mavzuni? Bizni yo'naltiring. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Men esa bu videoni olib bo'lganimizdan keyin Farizning rasmlarini har xil kishilarga sotganini harakat qilaman. Xayr. Check. The grills in my mouth double as a freeze. The grills in my mouth double as a freeze. The grills in my mouth